Yo, hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Robloxda qo'rqinchli emas, tashlandiq qamoqxonadan qochamiz. Va bizni turmachimiz kim? Ya, tushunarli. Demak, yo'q, boshlanishidan qo'rqinchli rasmlar. Demak, buni bossang nima bo'ladi? Yo'l ochilarkan, tezroq kir. Yopilib qolmaydimi? Ha, yopilmas ekan. Yaxshi. Qani parkur? Parkur. Parkur. Nima, shuncha oson narsadan tushib ketishim mumkinmi? Qani ko'ramiz, men tez yugura olardim. Yo, endi men narsa sotib ololmayman. Qotib qoldi. Yo. Boshqatdan kira olmayman. Bo'pti, boshqatdan kirishga to'g'ri keladi. Hozir Roblox va boshqatdan kiramiz. Yahoo. Boshqatdan kiramiz. Roblox Home va menda diskmi? Va boshlanishida biz qaysi o'yin o'ynagandik, esimdan chiqib qolibdi. Demak, biz mana buni o'ynagan edik. Bularni basharasini xunukligini, mana shu bizni turmachimiz. Qani, demak, ketdik. Boshlansangchi. Xo'sh, o'zi ketdimi? Ha, kecha o'zi boshlanyapti. Chiqib boshladik. Do'stlar. Nima bu yurmayapti? Xo'p. Ho, nimaga bu yurmaydi? Ya, endi yaxshiroq bo'ldi. Mana shu bizni politsiyaimiz. U yog'ini qaranglar, a. Qara. Yo, shunchalik tez boshlaymizmi? Ikki kishi, bular meni do'stlari. Do'stlar ochib bergani uchun rahmat. U parkorni o'tishga qarab o'tamiz. Yana qotib qoldi, boshidan kirishga to'g'ri kelmaydi deb umid qilaman. Oh, boshida paydo bo'lmadik. Yaxshi. Endi miyadan onasini emas. Balki boshqa paydo bo'larmiz. Yoki yo'qmi? Qani ko'ramiz. O, boshqa paydo bo'ldik. Faqat bu odam shabak. Zaistar. Zaistar. Kim ekan? Bu zaistar. Sakraymiz. Sakra. Va ketdi. Yo'q! Voy, hozir buni telefonni sindiraman. Yo'q-yo'q. Shunchalik oson joydan tushib ketdim. Valay. Bu yerda sakraymiz. Bu yerda yana tushib ketdim. Sinayapsan. Va ketdik. Men o'rnimdan turib o'ynayman. Yotib o'ynash zerikarli. Nima tushib ketyapti? Agar men bo'lsam. Men unaqa qilyapman. Hechqisi yo'q. To'g'ri ko'tarish kerak. Nimaga boshidan bunaqa qo'rqinchli musiqalar yo'q? Yo'q, birinchi sen chiq. Keyin men chiqaman. Yo'q. Va nihoyat, bundan sakrab o'tish kerak. Yo'q. Vah, man tushib ketdimmi? Yana boshdan boshlaymanmi? Yana boshidan parkurdan o'tishim kerak desam, yo'q ekan. Va sakra. Va sakra. U sakra, to'g'risini aytsam, bu eng qo'rqinchli qamoqxonalardan biri. Jonga tegdi bu. O'laveraman, o'laveraman. Qayerdan paydo bo'ldim? Xo'sh, tushunarli. Sekin, sekin o'ylab, o'ylab. Voy, yana ketib qoldimmi? Qolib turibmiz. O'chga qo'yadimi, yo'qmi? Rostdan ham yig'layman. Ovozim o'zgarib ketdi, to'g'rimi? Bu men o'ylagan eng uzun video. Va nihoyat, shuncha asab buzardan keyin nima bu? Onasini. Zaiflar, men asabimga tegding. Hozir politsiyachi keladi, shunday. Orqamdan kimdir kelyaptimi? Ha, kelyapti. Bu albatta politsiyachi. Tezroq chiqa qol. Tezroq tushib ketish kerak. Tushib ket, tezroq tushib ketish kerak. Tezroq tushib ket. Yo'q, marhamat, tualetga tushib ketdik. Endi esa buni nima qilamiz? Parkur, men yomon ko'rgan parkurlardan biri, hammasi uzundan uzun ekan. Bu chiqib olsam, yo! Onajon! Boshqatdan paydo bo'lamanmi? Yo'q, kerak emas menga vertolyot. Yo'qol. Yo'q, negadir menga kamera boshqacha. Buni hozir bosmaganmidim? Yow! Xuddi bu Bedwars parkurga o'xshaydi. Sakra. Endi buni uchidan turib sakrash kerak. Сука. Yo'q, videoni buzib yuboraman hozir. Buni tan olishim kerak. O'zaman yoki o'zolmayman. Короче, tugadi.